Assalomu alaykum. Xalqaro maydondagi muhim voqealar tafsiloti bilan Amerika ovozi studiyasida men Shohruh Hamroh. AQSh harbiylari Suriyada xalqaro koalitsiya amalga oshirgan havo hujumida oddiy fuqarolar o'lgani yuzasidan tekshiruv boshladi. Ma'lumotlarga ko'ra, 19-iyul kuni Manbij shahridagi hujumda kamida 10 kishi halok bo'lgan. AQSh rasmiylaridan birining Amerika ovoziga bildirishicha, huquq faollaridan olingan bu ma'lumot ishonchli ekani sabab tergov boshlashga qaror qilindi. O'sha kuni nima bo'lganini harbiylar quyidagicha tasvirlaydi. Islomiy davlat guruhiga tegishli binolar va mashinalarni bombardimon qilish uchun koalitsiya samolyotlari chaqirtirilgan. Ammo amaliyotdan so'ng o'sha hududda begunoh insonlar ham halok bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Yaqin orada tergovchilar voqea joyiga yo'l oladi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Suriya rahbari Bashar al-Assad qurolini tashlab hukumatga taslim bo'lgan isyonchilarni afv etishga va'da bermoqda. Sizga 3 oy muhlat beramiz, dedi prezident. Turkiyada harbiylar isyonidan so'ng barcha sohalarda tozalash ishlari ketmoqda. Hukumat 130 dan ziyod axborot vositalari yopilishi haqida e'lon qildi. Jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi va Ozodlik uyi tashkiloti bu jarayonlardan xavotirda. Yopilishi buyurilgan axborot vositalari AQShda yashovchi turkiyalik imom Fathulla Gulenga aloqador deb ko'rilmoqda. Anqara uni to'ntarishni rejalagan shaxs deb biladi. 45 gazeta, 23 radio, 16 telekanal va 3 axborot agentligini yopish, 90 ga yaqin jurnalistni hibsga olishga ko'rsatma berilgan. Ular Gulen mafkurasini tarqatishda ayblanmoqda. Ular orasida yaqingacha eng katta tirajga ega bo'lgan va siyosiy muxolifatni quvvatlovchi Zamon gazetasi ham bor. Bu nashrda ishlagan 47 muxbirga qarshi jinoiy ish ochilgan. Harbiylar isyonidan so'ng Turkiyada hozirgacha 13 ming kishi hibsga olindi, jumladan generallar va sudyalar. Ichki ishlar vazirligi 9 mingga yaqin xodimini vazifasidan ozod qildi. Moliya vazirligi, diniy ishlar boshqarmasi va boshqa vazirliklarda ham yuzlab odam ishdan bo'shatildi. AQShning Pensilvaniya shtatida Demokratik partiya siyezdining 3-chi kunida prezident Barak Obama, vitse-prezident Jo Bayden va boshqa arboblar so'zga chiqib, prezidentlik poygasida Hillary Clinton nomzodini qo'llab-quvvatladi. Obama o'tgan 8 yilda mamlakat erishgan yutuqlarni tilga olib, bular davom etishi uchun Clintonni saylashimiz kerak deydi. This year in this election. Ushbu saylovda men bilan yonma-yon turib, qo'rquv va safsatabozlikka berilmasdan, buyuk davlatimizning yorqin kelajagi uchun Hillary Clintonga ishonch bilan ovoz berishingizni so'rayman, dedi Obama. Vitse-prezident Jo Bayden o'z nutqida respublikachilar nomzodi Donald Trampni keskin qoraladi. Jamiyatda parokandalik urug'ini sochadigan, odamlarni oq-qoraga ajratadigan, manmanlikda tengi yo'q bu shaxs aslo prezidentlikka loyiq emas, deydi Bayden. 27-iyul kuni demokratlar Virginiya shtatidan senator Tim Kaine vitse-prezidentlikka rasman nomzod etib tasdiqladi. Tramp bilan jangga tayyormiz, deydi u. Our nation, it is just too great. O'zini hammadan ustun qo'yuvchi va'daboz bir odamga oq uyni topshira olmaymiz, dedi Keyn Trampga ishora qilib. Demokratlar qurultoyida tanqidlar nishoniga aylangan badavlat tadbirkor ham shtatlarni aylanib, Clintonga qarshi kampaniyasini davom ettiryapti. Hillary Clintonning elektron pochtasidan yo'qolgan xatlarni toping, deya uning Rossiyaga murojaat qilgani ko'pchilikni taajjubga soldi. Russia, if you're listening. Rossiya, agar meni eshitayotgan bo'lsangiz, 30 ming maktubni topasiz degan umiddaman, dedi Tramp to'g'ri kameraga qarab. Bugun Filadelfiya shahrida demokratlar qurultoyining so'nggi kuni, Hillary Clinton yirik partiyadan prezidentlikka nomzodlikni qabul qilib sahnaga chiqadi. Radikal guruhlar yoshlar orasidan o'ziga a'zolarini qidirishi, dunyoning turli qismlarida ular qo'li bilan terrorchi hujumlarni amalga oshirgani sir emas. Shuning uchun yoshlarni ko'pincha zo'ravonlik boshida turganlar deb tasvirlashadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra bu yanglish tasavvur.
Dunyo aholisining katta qismini yoshlar tashkil etadi. Ular soni 1.8 milliard. 90% rivojlanayotgan mamlakatlarda yashaydi. Aksariyati kambag'al, savodsiz, ishsiz, imkoniyatlardan mahrum. BMT Xavfsizlik Kengashiga ko'ra, 18 yoshdan 29 yoshgacha bo'lgan odamlar haqida gap ketyapti. Kengashning 2250 sonli rezolyutsiyasi ularni tinchlik tashabbuslariga, qonli ekstremizmni bartaraf etish ishlariga jalb qilishni nazarda tutadi. Hujjatni xalqaro organ o'tgan yilning dekabrida ma'qullagan, Ahmad Al-Hendavi 2013-yilda tashkil etilgan yoshlar idorasini boshqaradi. Uning aytishicha, BMT olg'a suradigan global taraqqiyot dasturlaridan yoshlar muammolari o'rin olishi bag'oyat muhim. Ishning og'iri endi boshlanmoqda. Rezolyutsiyadagi so'zlarni amalda tatbiq etish lozim, deydi nigeriyalik faol Victoria Ebivoye. Uning tashkiloti ekstremist guruhlar faol bo'lgan mahallalar, kam daromadli oilalar bilan ishlaydi. Yoshlarning o'zi bir-birini egri yo'ldan, zo'ravonlikdan qaytarishga qodir, deydi u. BMTga ko'ra yondashuv ko'p qirrali bo'lishi lozim. Taraqqiyot masalalariga kelganda ta'lim, ish o'rinlari, tinchlik, xavfsizlik va fuqarolik jamiyati birdek muhim. It's really important that the communities, the jamoalar, tashkilotlar, hukumatlar yoshlar kuchiga ishonishi kerak. Dunyo aholisining yarmidan ko'pi yoshlar. Ular zo'ravonlik qurboni emas, ijobiy o'zgarish qila oladigan avlod bu, deydi pokistonlik faol Saba Ismoil. AQSh tinchlik instituti vitse-prezidenti Manal Umar so'zlari bilan aytganda, yoshlarga sarmoya ertangi kunga sarmoya demakdir. Kunning muhim yangiliklari va ular tahlili saytimizda. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring. Hozircha siz bilan xayrlashamiz. Vashingtondan men Shohruh Hamro. Omon bo'ling.